Andijon suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyatida xotin-qizlarning jamiyat hayotidagi o'rni va ishtirokiga qaratilayotgan e'tibor, ayniqsa gender tengligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuqori bahoga loyiqdir. Bugungi kunda korxonada 385 nafar xotin-qiz mehnat qilayotgani, ularning boshqaruvchi, xizmat ko'rsatuvchi, mutaxassis va texnik xodim sifatida faoliyat yuritayotgani bu yo'nalishda izchil siyosat olib borilayotganini ko'rsatadi. Jami ishchi xodimlarning 23%ni tashkil etuvchi ayollar orasida rahbarlik lavozimlarida ish olib borayotgan 4 nafar xodimning mavjudligi esa ularga bo'lgan ishonch va imkoniyatlar kengligini yaqqol namoyon etadi. Men ushbu korxonada 53 yildan beri ishlab kelyapman. Ayol xodim sifatida ayta olaman-ku, bu yerda mehnat qilish, qobiliyatimizni namoyon etish va munosib lavozimlarda egallash uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu esa bizga erkaklar bilan yelkama-yelka turib, jamiyat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib, faol ishtirok etish imkonini yaratadi. Shu bilan birga jamiyatda samarali mehnat qilayotgan xotin-qizlarni rag'batlantirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Xususan, ish faoliyati davomida tashabbuskorlik va yuksak natijalarga erishgan 4 nafar ayol xodimning ko'krak nishoni bilan taqdirlangani ularning mehnatiga berilgan yuksak e'tirofdir. Bu kabi e'tibor va rag'batlantirishlar esa jamoadagi xotin-qizlarni yanada faol, tashabbuskor va mas'uliyatli bo'lishga undayotgan muhim omillardan biri hisoblanadi.